Oy, deb kelsangiz bo'lmaydimi? Qarabsan sen bitta. O'zimdagi molxona maylimi kirsam? Shuncha joy turib molxonada nima qilyapsan? Namuncha shu xarobingizga kirsangiz jahlingiz chiqadi. Qoch. Bor, hali ham ketmadingmi? Ketyapman. Yashash manzilidagi xuddi shunday eskirgan molxonasiga kimdir kirishdan hadiksirayotgan shaxsning qo'rquv sababi fuqaro aynan mana shu joyda giyohvand moddalarni saqlayotgan edi. Shunday joychi. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'linmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ayni tumanda yashovchi fuqaro yashash xonadonidagi yotoqxonasi va molxonasidan shisha idishlarga solinib, quruq holda saqlanayotgan ko'p miqdordagi o'tkir hidli giyohvand moddalar topilgan. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirib, ayni manzil tomorqasidagi xuddi shunday daraxtlar tagiga ham oldindan ekilib parvarishlab kelinayotgan noqonuniy o'simliklar borligi aniqlangan. Agar buni hozir ko'rib chiqargan. Agar endi ishlovsiz kelib bekka qaramasangiz, bu bunaqa qilib ochilib, mana bu yerda suv yo'li shakllanib qolmas. Mazkur holat yuzasidan hozirda Uchko'prik tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi, 276-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qilmish qidirmish deb bejizga aytilmagan yashash manzilini giyohvand moddalar saqlash maskaniga aylantirgan bu shaxsning qilmishlariga ham endi qonunlar doirasida jazo tayinlanishi aniq.